Degan avtoritet bilan musulmonlarga xizmat qilsa bo'lar ekan, bo'ladi. Mana quruvchi bolalar, quruvchi bolalar gaplashdi. Tasavvur, mana qurilish turi hozir mana shu bitta obyektidan kamida 70 ta e'tiborga beraman deyapman. 70 ta. Akalar 20 ming dollardan hisoblasa 140 ming dollarga uyini berib yuboryapti. Undan oldingi obyektlarda 50 ta 60 ta uylar bergan. Yaqinda degan qurilish firma bor ekan, bilasizlarmi? Yaqin. Ishonchli degan ma'noda. Man qoyil qoldim, молодец Payg'ambar alayhissalom maqtaganlar shunday odamlar, aytganlarki, qanday yaxshi, yaxshi pul, yaxshi boylik, yaxshi odamni qo'lida bo'lsa qanday yaxshi degan. Bunga she'rli, kamtar, saxiy odamni qo'lida bo'lsa, hozir 20 ta odam emas, ikkita odam yetim olib, yetimga uy olib beramiz akalar, 30 ming, 60 ming olib, yig'aylik deydi, eshik yoniga pul tushmaydi shekilli, ishoning. 5 ming so'm, 7 ming so'm, 5 ming so'm, 3 boy so'm bermaydi. Akalar 1000 dollardan tashlashimiz kerak masjidda. 60 ta odam. 120 dollardan 500 dollardan tashlashimiz kerak. Qani, bu 400 odam qilgandan keyin ikkita bekorga prezidentimiz bu tadbirkorni qo'llab-quvvatlab deyaptilar-da. 4000 tadan oshiq bitta obyektni uy quryapti. Tasavvur qiling, 4000 tadan oshiq. 5000 tadan oshiq. Mana o'sha yerda hozir 70 ga yaqin yetimga shunday uy beramiz deyapti. Молодец. Bu ummatga xizmat bo'lmaydimi bu?